Afgan kızı. Bu türlü gazete ve jurnallar internet nashrlarida çap etilgan ve yüklengen. National Geographic talqiniga ko'ra esa jurnal tarixidagi eng mashhur muqova nomini qo'lga kiritgan. Biz dasturimizning aynan mana shu qismida hazilomuz gaplarni qo'shmaslikka qaror qildik, chunki Afg'onistondagi shart-sharoitdan barchamiz juda ham yaxshi xabardormiz. U yerdagi qizning ko'zida esa olam-olam ma'no va go'zallik bor edi. Ko'p yillar davomida qizning kim ekanligini qidirishdi. Shu sababli ham uni Afg'on qizi yoki Afg'on Mona Lizasi deb atashgan. 1985-yil Afg'onistonda urush boshlandi. Aslida bu mamlakat jannat makon edi. Buni men ham Xolid Husayniyning kitoblarini o'qigan holda bilib oldim. Lekin hozirda bunday chiroyli mamlakatdan parcha qolgan xolos. Pokiston va Afg'oniston chegarasi yaqinida reportaj olib borayotgan National Geographic muxbiri kuzatuv natijasida kichik palatkaga duch keladi. Uning ichida maktab o'quvchilari hamda sinf rahbari yashiringan edi. Fotograf esa o'qituvchidan bitta o'quvchisini rasmga olishni iltimos qildi. Hech qanday qo'shimcha chiroqlarsiz tasvirga olingan ushbu foto ana shu edi. Fotograf qiz kim ekanligini so'raganida o'qituvchi oilasidan ayrilgan qiz deb javob beradi. National Geographic muharririga rasm yoqmadi. U jurnalning muqovasiga bunday fotoni joylashtirishga qarshi edi. Lekin oxir-oqibat baribir rozi bo'ldi. Jurnal muqovasida chop etilgan foto shunaqangi darajada mashhur bo'ldiki, yaxshisi u haqida ma'lumotni fotografning o'zidan bilganimiz yaxshiroq. Foto chop etilgandan keyin salkam bir yil davomida menga ijtimoiy tarmoqlardan turli xabarlar kelib, u qiz aslida kim ekanligini ko'pchilik so'radi. Ba'zilar unga moddiy yordam ko'rsatmoqchi edi, boshqalar esa o'zida farzand qilishni istar edi. Ba'zilar hattoki unga oshiq bo'lganini ham aytishgan.